Akbar aka, shundayda 15 millionga bermam deyapti, ertalab deyapti. 15 qilgani yo'q. Bilmayman, 700 deyapti. Million to'g'ri so'radi. Qaysini savdosi bo'lyapti, aka? Yaxshimisiz? To'rtov nechi so'rayapti, aka? Yaxshimisiz, qassob? Ana shu odam keyin olasan. 14 600 000 so'm mana shu to'rttalasi savdo bo'lyapti. Mana 4 milliondan yo'q. Real savdo bo'layotgan. Qassobbon, nechiga oldingiz buni? Horban, yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Ikkalasi 11 million bo'ldi. Bexarajat narsa 11 million. 11 millionga Ha, oldim bular. Katta qo'chqorlar ekan. Bu endi shu yotadda nasib bo'lsa, quloqlari toza ekan mana. 5,5dan oldim ha. Endi buni qassob Barakasi bo'lsin. yaxshi. Endi Endi shu qurbonlikkacha nasib bo'lsa, Yo'q, bular birdan Ketami? Do'konga so'yamiz. Gap yo'q. Do'konga ketadi. Aka, zo'rmisiz? Nechidan oldingiz bular? To'rtov nechidan tushdi? Qanchaga oldingiz mana shu ikkalasini? Bu bilan bu bitta. Qanchadan bo'ldi, aka? 39dan? Bu ikkovichi? 72 bo'pti mana. 6dan bo'pti mana. Qassobba, zo'rmisiz? Terib tashlabsiz-ku. Yaxshimisiz, sog'ligingiz zo'rmi? Hormang, yaxshimisiz? Nechta oldingiz bugun? 25. 25 ta. Nechidan tushdi o'rtacha endi? Ahmoq qilmay to'g'ri ayt. Bugun televizorga chiqadi bu. Kami 5 milliondan chiqdi. Qaysi biri 13 million? Ha, kattami? Mana bu. 13 millionga mana shu olibdi mana. Xudo xolasa. Ketdi bari. Suvinglar bu haftagacha tugaydi. Menga qarang, bu nima deb yozsa chiqadi? O'tkir o'z desangiz chiqadi. Charchama. Samarqand sayohatga edi bu. 11lik profil aka. Eshikni o'zi 1.10ga 2.40 adashmasam. Toza akfa. Toza akfa aka. Xo'p, Xo'p, ichkarida ikkinchisi yasalyapti, bu Qo'shrabotga ketadi aka. Qo'shrabotga. Pastida alkafonlardan ikki qavat qilib yubordik keyin. E, shuni imkoni bormi? Imkoni bor aka. Gap yo'q, Odiljon, yangilik bo'lmas-ku mana. Har xil narsani xohlaydi, oynalarni rangini ham, profil turini ham har xil qilib, kelgan odam tanlab olish uchun har xil narsalar qilyapti. Kamerasi, metalli, oynasi hammasini ko'raversa bo'ladi aka. Mana akalar, bu bunaqa narsa ko'p ekan sizda. Bunaqa narsa ko'p aka. Zamonaviy. Shunday aka. Bitta ma'lumot bering, ko'rmagan obunachilarimiz ham bor. Xo'p, bu apparatimiz aka qalin profillarni, termolarni, akfani balkon profillarni kesish uchun moslashgan. Ko'rsating. Bu Shamol balkon- kiradi, unday Ha, bunday bu degan balkon gaplarga zetka. Katta kichkinaga qarab profili kam yoki ko'p ketishiga qarab narx chiqadi aka. 500 mingdan boshlab u yog'i 600 ming, 700 ming, 800 ming, 900 ming har xillari bor aka. Semizlardan ko'rsatamiz, katta qo'chqorlardan. Keyin maydalariga o'tamiz. Nechiga bermadingiz, aka, buni? Yaxshimisiz? Rahmat. Aka, qo'chqorni nechiga bermadingiz buni? Jangchi qo'chqorni mana. 8 million 300 ga yo'q. Mana. Shoxli. Badani zo'r ekan, a? Zo'r semirgan. Ismingni Xudo bersin senga. Gapga Qancha savdo bo'lyapti, aka? To'g'ri gapda. Begona 100 ekan? Gapga quloq sol, tilla. 100 ming deb. Xudo bermasa men aytaman. Nechisi? Qaysi bu? Ikkovi. Gapga quloq 100 ekan 10 million. E, niyat qilib kelgan ekanda, aka, men tiniq qilib olib ketaman deb. Bering, Qani? Tushgan savdo. Ha, ziyon qilyapman hozir aka. Foyda qilsa ber. Bormaymi aka? Qo'chqorni chempionlari kelibdi-ku mana. Gap yo'q. Nechidan bermadingiz bular? Bularni 6,5dan. 6,5dan bir joygami? Bir joyga bermadingizmi? Ko'ngil nechi? Ko'ngil bozor to'dalab bersa kam. Kam, ha? 7dan ber deyapman. 7 deganman, 7 bermaydi. 6,5dan bering bermaganingizga. Ketsin shular. Bir joyga. Ikkitasini so'rayapsiz 6,5dan. Qaysi ikkovini 6,5dan so'rayapti? Mana buni Mana buni, mana buni so'rayapti. So'ra ikki. Bularni nechi so'radi mana shuni? Bular 5,5dan so'rayapti. 5,5dan. Bozor qanday bugun? Hozir lanch-ku. Lanch, ha? Semizni olmaydi, maydani oladi, mayda qimmat. Mayda kam. Mayli, sog' bo'ling, voy. Kerak aka. Nechiga bermadingiz buni? Yaxshimisiz aka? 4 million 600 bermadingiz. O'zi hali. 1 600 000. Mana buni reklama qilib, Qo'chqorni dadasi, Qo'chqor dadasi. Gap yo'q. Siz Chimbaydanmi? Qayerdan? Salinadan. Zallidadan. Nechiga bermadingiz? Ha? Yo'q, 4 million 100 ga bermadim. 4 million 100 ga? 4 million 100 ga bergan. Bozor qanday bugun? Bozor bugun tushdi. Tushdimi? Savdo molda ham yo'q. Bular necha bo'ldi, aka? 6,5. Mana buni nechiga bermadingiz? Bunisini-chi? 5 million 200 ga bunisini. Charchamang, aka. 12 millionga Arashan qo'chqor berilmabdi mana. Sotasizmi buni, Jamshid aka? O'tkir tog'amiz ham shu yerda. Assalomu alaykum, O'tkir tog'a, sog'ligingiz zo'rmi? Ilhom aka, yaxshimisiz? Kayfiyatingiz zo'rmi? Ilhom ham bozorda mana. 91lik naslga olaman deganlarga. Ayting, aka. 200 218 25 30. Temur Xo'janov qo'chqori mana. Alohida chiqarasizlar, aka. Shoxli qo'chqor ekan. Turishiga qarang mana. Bo'sh, bo'sh, bo'sh. Endi kattalarni oldik. Mana maydalariga o'tamiz, boqmalarga, boqma qo'chqorlarga. Bu durrak ko'p ekanda. Hammasi durrakmi deyman bular, ha? Bitta durragi bor, aka. Nechi puldan, aka, bular? 6 million deyapmiz. Bozor nima deyapti? Ha? Bozor har xil so'rayapti. Qayerda qo'ylari? Mirobod. Bir joyda nechidan bermadingiz? 48 dan bermadi bir joy. 4 million 800 dan, ha? Bitta ikkita durragi bor ekan. 4 million 800 dan bermabdi mana shu. Mana. Charchamangizlar. Yaxshimisiz? 4 million 800 dan yo'q. Bormang, aka, yaxshimisiz? Qo'chqorchami bular? Ketdim, aka, 3 million 700 dan. Bermayapman. Nechidan bermadingiz? 7,5 million so'rayapti. Assalomu alaykum. Charchaganmisiz? Charchagansiz. Ha? 7,5 million so'rayapti ikkovi. Ikkovini 7,5 bermadingiz. Gap yo'q, aka. 7,5 dan yo'q. Charchamang. Qanday, ukam? Ishlar zo'rmi? Qo'chqorlarni ichidan bermayapsiz, aka? Qirg'ochimi? Bo'g'ozmi bular? Xo'p, birinchi tug'ishga ekan, yosh qo'ylar ekan, ha? Xo'p. Sizga savdo yo'qmi deyman? Siz aka nechidan so'rayapti bular? 6 dan deyapti. Bozor nechi qilyapti? 53,5 dan bir joyga. 53,5 dan bir joy. Bari bo'g'oz, birinchi qorin. Birinchi qoringa yosh qo'ylar mana. Bo'g'oz sovliq. 9 millionga oldik. 50 ming ekan. 50 ming so'm ekan, 9 millionga olishdi. 4,5 dan. Uygami endi? Uygami? Tirikchilikmi yo'q? Yo'q, uyga. Sam Optim chorvaga o'tib qo'yamiz, akalar, kanaliga. Mana mollar, qo'ylar qo'yyapti. Jani bo'laman. Charchamang, ishlaringizga omad. Mana, akalar. Alohida kanalga o'tib qo'yasizlar. Assalomu alaykum. Charchamang, ishlaringizga omad. Rahmat, aka. Ya, gap yo'q, aka. Akalar, mana qo'ylar chempionlari, mana. Torting, aka. Mana dumbalariga qarang mana qo'ylarni. Mana. Bular necha ish tug'ishdan, aka? O'zimi deyman? Buniki birinchisi, buniki uchinchisi. Uchinchiga, mana birinchi. Mana. Nechidan bermadingiz, aka, bular? 11 so'rayap bermayapti. Ikkovini, ha? Ikkovini 11 million so'rayapti. Mana qo'ylar. Yo'q. Mana, aka. Aka, bozor qanday bugun? Ancha susta haligi. Ya, yaxshi. Yaxshi bo'lyaptimi? Moliga qarab, qo'yiga qarab, ha? Mana, yaxshi qo'ylar, aka. Qanday, ey, demang, shahma. Nechi pul bu? 4,5 deyapmiz. 4,5. Bo'g'oz joylar. Bozor nechi so'rab? Bozor 3 million 800 oxiri. Aka, zo'rmisiz? Yaxshi, bular. Savdo qanday bo'lyapti, aka? Savdo. Shokolad qanday ketyapti? Tirikchilik o'tyapti. Gap yo'q, aka. Sizniki qayerdan? Qayerdansiz? Samarqanddan. Samarqandga tortmayapti shu. Namangan. Namangan. Ko'rkirak tishi bor. Kurkirak, bo'g'oz. Nechiga bermang? O'g'il bola gapir, yolg'on gapirmang. Sen yolg'on gapiradigan yigit emasku. 3 million 800. 3 million 800 so'rayapti. Bari turibdi, bugun bozor lanch. Lanchmi? Zo'r bozor, bozor zo'r. Olarman yo'q. Tortmadilaringizmi? Nima charchayapsizlar? Turibdi 20 ta qo'ya. Gap yo'q, sog'. Hurmatli akalar, kecha mana shu bozorda 18 million 500 ga berilmadi qo'y. Bitta ona bola. Akamiz yana olib chiqibdi. Aka, hormang, yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Kayfiyatingiz zo'rmi? Qanaqa zot, aka, bu? Kista Arashan bu. Qarasha, kecha Afg'on qo'ymidi? Kechagi Afg'on qo'y edi. Bu ona bolami bular? Egiz bolalar, ha. Bu qaysi buni bolasi? Ikkita qizi. Qaysi ikkita? Mana bu bilan mana bumi? Qaysisini bolasi aka? Kattani, ha? Ikkita bolasi. Emayaptimi? Emadi. Bu adilni, ha, uni. Bu adilni. Nechidan aka baho Bu qo'ydingiz? 950 dollar sotildi bu. 950 dollarga sotildi. Bu sotildi. Aka, so'mda ham ishlayapsizlarmi? Ha, dollarda. Bunisi-chi? Bu hali sotilgan. Buni 21 million deyapti. 21 million ona bola, uchalasi bir joyga. 21 million baho qo'yilyapti mana. Kelishtirib beraveramiz, ha? Ayting raqamini aka. 97lik 97lik 394 07 01. 0701. Bog'lanaverasizlar akalar. Qo'yni zo'rlari, ajoyiblari kerak deganlarga. Tomosha. Mana. Qo'zisi shumi? Yana bittasi qani? Yo'q, bu yakka o'zi. Yakka o'zimi? Qulog'i uzun, ajoyib. Shu qo'zini nechiga beramiz? Ona bola 1000 dollar deyapti. Qaysisi onasi? Mana onasi, qara. Manami? Ona bola 1000 dollar deyapti. Qo'zi zo'r ekan. Naslga yuradigan ha bu. Charchamang aka. Ha, qo'ylar ketdi mana. Nechiga ketdi bular? Qaytdi. Qaytardingizmi? Nechidan qaytdi aka bu? Bir joygami? 6,5dan ketdimi? Bering 6,5dan bo'lsa. 5dan bo'lsa ketdi. Nomerni ayting. Uydan olib ketadi. 94lik 94lik 195 195 28 14 ha? Sog' bo'ling aka. Mana ona bolalarni ko'rsatamiz. Necha sotildi shu? Necha oldingiz? 5 million 300. 5 million 300. 5 million 300 ga ketdi akamizga mana. Zo'rmisiz aka, charchamayapsiz? Uyga qo'y qilishga, ha? Qo'y qilishga nasib bo'lsa. Albin darisini ichirib nasib bo'lsa qaroramiz. Qo'chqorchaman bu. Urg'ochi. Sog' bo'ling. Ha, G'iyos aka. Yaxshimisiz, charchamayapsiz? Necha savdo qilyapsiz? Ilmdan aka. Ilmniki ekan. Necha so'rayapti? 6 million beray deyapti. Nima deyapti aka? Urg'ochi ekan. Ha. 7 million deyapti. 7 million? Bozor necha qildi aka? Bering 6. Men dangal aytdim-da men, ezilib o'tirmadim. 6 million bo'lsa, shu pulni berdim men. Bosing ey aka. Qanaqa o'tkazib Bo'ladi aka. Davom. Nechidan bo'ladi? 8 keldi ha. Ha, bir minut aka, alohida. 9,5dan baho qo'yilyapti. Mana bu bo'g'oz, mana bu bola. Necha so'radi buni aka? So'ragan meniki emas, tashlab ketdi, tashlab turing. Egiz bolali qo'y. Akamizdan. Aka, ishingiz zo'rmi? Zo'r, xudoga shukur. Nechiga bermadingiz, yaxshi bo'lsa? Buni 8,5 qilyapti, 9 ga bermadim buni. 8,5 so'rayapti, 9 ga bermadi. Gap yo'q. Nomerni ayting aka. Nomer 50lik. Hop, 506 01 76. Qo'chqorchami bolalar? Bitta qo'chqor, bitta urg'ochi. Mana akalar zakasni. Shunboy. Egiz bo'lsa, bor, bunlar egizlar bor. Gap yo'q. Gaplashamiz. Chiqaverasiz. Dadasi Rossiyada bir salom. Qanday? Ey? Dadasi kuratda. Charchamang aka. Charchamang. Necha oldingiz aka shuni? 34,5 soat. Sotdingizmi? 34,5 ga akamiz olib qo'yapti. Charchamayapsizmi? Ishlaringiz yaxshimi? Gap yo'q aka. Barakasi bo'lsin. Nechi bo'ldi aka bu ikkalasi? Ular 4dan deyapman, o'tkazib. Bozor qancha so'radi aka? 6 million 800. 6 million 800. Qo'chqor ha ikkala? Ham qo'chqorcha. 36 mana usini so'rayapti. 3 million 600 bunisini. Отдельныйga 36 so'rayapti, ikkovi 68 so'rayapti. Mana. To'rttasini sotdim, ikkovi qoldi. Olmang aka, yaxshimiz. Qo'yni chempionimi deyman aka? Gap yo'q lekin mana. Zotiga nima bu? Mana. Tishi nima aka, bitta ko'rsating tishini. Shu choriga o'tyapti. Choriga o'tyaptimi? Chori chiqyapti. Gap yo'q, qo'chqor zo'r ekan. Nechiga bermadingiz aka? 12,5. 12,5. Nechi bo'lsa berasiz? 13,5. 13,5 bo'lsa berasiz. Ayting nomerni aka. 90lik Hop. 657 Aha. 61 64. Bog'lanaverasiz. Mana qo'chqor. Qizdan yegan ha o'zi ham, ha? Qizdan yegan. Mana ukasimi deyman men. Kuchliga. Necha so'radingiz shuni? 5 million. Akalarimiz mana 5 million. 10 yuqori nechi ko'rdi aka? 7 ko'radi, ko'rdimi 7? Akamiz Qashqadaryodan mana 7 million so'm so'radi deb aytyapti. Qo'zi 8 oylik qo'zi, 8 oylik. Bularni ichidan bermadingiz. Ular 5 milliondan so'rayapti. Aka, nomerni aytingda mana shunga. 77lik 737 2289. Akalar mana bo'g'oz kerak. Hisor mana. Mana bular o'zi gibrid varianti. Mana bu hali qo'zi ekan. Naslga olaman deganlarga. Hurmatli kuzatuvchilar, kecha mana shu yerda akamiz qo'lida 18 bilan 500 savdo bo'layotgandi bilsalaringiz. O'sha sotilibdi. Necha sotdingiz aka shuni? 18 million 300 ming. 300 ming. Uyda sotdingiz. Uyda sotgan ekan. Yana qo'y zo'rlarini olib ketdi mana ona bola. Nechiga bermayapsiz aka mana shu ona bolani? Qora bolasi bilan. Ularni 1000 dollar deyapmiz. 1000 dollar? Mana qo'zishasiz. Necha sotdingiz shuni? 950 dollar. 950. Zotiga arashanmi? Mana. Mana bu qo'zini nechiga beramiz aka buni? Buni 1000 dollar deyapmiz. Qo'chqorchi. Ona bola 1000 dollarmi? Birinchi tug'ishgan mana quloqlar. Onasi mana. Bunisi-chi? Bu 21 million deyapman. Ikkita egizi bor mana bolalar. Mana ikki sariq ha. Biri o'g'il, biri qiz. Nomerni aytay aka. 97lik 394 07 01. Akalar bog'lanaverasizlar nomerga.